Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bolajonlar, sog' salomatmisizlar? Bugun men sizlarga yangi yilda sovg'ani kimdan olaman deb nomlangan juda ham qiziqarli hikoyani o'qib bermoqchiman. Agar tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Oppoq qorga burkangan bir kichkina shaharda Xadicha degan mehribon qizcha yashar ekan. Qish kirishi bilan hamma joyda yangi yil haqida gaplar ko'payibdi. Do'konda archalar, bezaklar, qorbobo rasmlari paydo bo'libdi. Hatto uning sinfdoshlaridan ba'zilari shunday deyishar ekan: "Men qorbobodan mashina so'rayman. Men esa qorbobodan telefon so'rayman. Men esa qorbobodan katta sovg'a olaman." Xadicha esa uyiga qaytar ekan, ichida savol tug'ildi. Nahotki haqiqatdan ham sovg'ani qorbobo berarmikin? Uyiga kirsa, onasi dasturxon yozayotgan ekan. "Ona", dedi Xadicha sekin. "Hamma qorbobodan sovg'a so'rayapti. Qorbobo hammaga sovg'a beradi deb o'ylashyapti. Shunaqami?" Ona boshini chayqab, mehr bilan dedi: "Yo'q qizim. Insonlarga rizq, ne'mat, sovg'a, shifo bularning hammasini faqat Alloh beradi. Qorbobo esa odamlar o'ylab topgan ertak qahramoni xolos. Haqiqiy sovg'ani beradigan zot Alloh." Hadichaning ko'zlari kattalashdi. Unda nega odamlar qorbobodan so'raydi? Chunki ular shuni to'g'ri deb bilishadi. Ba'zilar esa atrofdagilarga ergashadi. Shuning uchun sen haqiqatni bilishing kerak, bolam. Qorbobo emas, Alloh har bir insonga rizq beradi. Ertasi kuni kechqurun deraza ortida salyutlarning ovozi eshitildi. Paq, paq, paq deb uchib ketdi osmonda rangli yoritgichlar. Xadicha cho'chib ketdi. Onasi unga tushuntirdi. Mana shularning ichida qancha bolalar qo'rqadi, qancha bolalar jarohatlanadi, qo'llari kuyadi. Bu yaxshi narsa emas. Bizning dinimizda zarar beradigan narsa yo'q. Xadicha derazaga qarab o'ylanib qoldi. Demak, yangi yil yaxshi emasmi? Onasi jilmaydi. Yangi yilning yomon joyi u bizning dinimizda yo'q bayramligida. Odamlar o'sha kuni ortiqcha isrof qilishida, qorinlari to'yguncha ovqat yeb, yarmini tashlab yuborishida. Ba'zilari esa faqat bir kunlik quvonch uchun pul sarflaydi. Lekin bizning dinimizda boshqacha. Ehson qilish, muhtojlarga yordam berish, sadaqa berish, qurbonlik qilish, har kuni oxirat uchun savob yig'ish. Mana haqiqiy bayramimiz qanaqa bo'ladi? Bir kuni Xadicha dadasidan so'radi. "Dadajon, men ham sovg'a olishni xohlayman, lekin kimdan so'rashim kerak?" Dadasi uni bag'riga bosdi. "Allohdan so'ra, bolam. Alloh istasang beradi. Agar sen Qur'ondan bir pora yodlasang, men senga istagan sovg'angni o'sha kuni olib beraman. Hattoki katta tort ham olib kelaman." Xadichaning ko'zlari porlab ketdi. "Rostdanmi?" "Albatta. Chunki sen sovg'angni ertakdagi qorbobodan emas, haqiqiy zot Allohdan so'raganing uchun hamda Allohning kalomi bo'lgan Qur'onni yodlaganing uchun, qizalog'im", deb javob berdi dadasi. Shu kundan boshlab Xadicha har kuni kichkina Qur'on kitobchasidan 1-2 oyat yodladi. Har o'qiganida o'ziga xotirjamlik kirar, ichida bir nur paydo bo'lardi. Nihoyat bir kuni u Qur'ondan bir pora yodladi. Onasi va dadasi unga tabassum qilishdi. "Mana endi", dedi dadasi, "sening sovg'angni olib beraman, chunki sen savobli ish qilding. Bu Allohning roziligiga eltadi." Dadasi unga ko'pdan beri xohlagan chiroyli kitobni va katta shirin tortni olib keldi. Xadicha tortni ko'rib quvonchdan sakrab ketdi. O'sha kechasi Xadicha dudoqlarini qimirlatib duo qildi. "Allohim, menga bergan hamma ne'matlaring uchun rahmat. Meni faqat senga ishonadigan, senga suyanadigan insonlardan qil." Va u o'sha kundan boshlab bilar edi: yangi yilda sovg'a beradigan
Qorbobo emas, sovg'ani beruvchi faqat Alloh. Haqiqiy bayram esa isrofda emas, balki yaxshilik, ehson va Qur'on bilan o'tgan kunda. Shu bilan bugungi hikoyamiz o'z nihoyasiga yetdi, bolajonlar. Hikoya so'ngida Hadicha barcha ne'matlar faqat Allohning qo'lida ekanligini, biror ehtiyojimiz bo'lsa, biror narsa kerak bo'lsa, avvalo Allohdan so'rashimiz kerakligini tushunib yetdi. Umid qilamanki, sizlar ham ushbu hikoyadan kerakli xulosa chiqardingiz. Endi esa sizlar bilan xayrlashish navbati yetdi. Xayr, sog' salomat bo'linglar, bolajonlar.